Qurbonlikka bir qo'y kerak edi, yaxshi semizidan. Bo'ldi, bo'ldi, qilib beramiz. Chiroyli, pokiza boqib qo'ygan oq qo'ylarimizdan bor, mana shulardan qilib beramiz. Sizlarda yetkazib berish xizmati ham bor? Bizada olib borib, so'yib, chopib, razdelka qilib, yetkazib berish xizmatlari ichida. Bitta rishotka damashi tuxum hadya ham qilib beramiz. Tuxum ham bor, deng. Tuxum ham bor. Вообще zo'ru. Men bo'lmasa to'lovlarni qilaman. Bo'ldi aka. Yetkazib berasiz. Kelishdik. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Ha, onasi, yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum, adasi, yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Hali qurbonlikka yuborgan qo'yim yoqdimi? Qanaqa qo'y? Voy, jo'natib yubordimmi? Yo'q, hech kim qo'y olib kelmadi. Voy, ha, boya o'zi hayron bo'luvdim. Qo'shnimizga kimdir qo'y olib keldi. Menimcha adashib olib kelib tashlashgandir. Boring adasi, qo'yimizni olib chiqing. Mayli, men hozir. Qo'shni, kim bor? Ey, keling. Assalomu alaykum. Qo'shni, yaxshimisiz? Ha, qo'shni, bugun ja xursandsiz. Alloh mehribonchiligini ko'rmaysizmi? Uyimizga anchadan beri go'sht kirmasdi. Bugun bir saxiy inson ismini ham aytmasdan qo'y hadya qilib jo'natib yuboribdi. Bolalarning xursandchiligini ko'rmaysizmi? Ha, kiring uyga, bir yaxshi ovqat qilib gaplashib o'tiramiz. Xudo xolisi keyingi safar. Xo'p, mayli, chiqinglar. Ha, adasi, nima bo'ldi? Nega qo'y olib kelmadingiz? Yonimizda shundoq muhtoj qo'shnimiz bor ekan, bilmay yurgan ekanmiz. Ularni ko'rib xursandchiligini tortib olgim kelmadi. Ertaga o'zimizga boshqa olib kelaman. Mayli, yaxshi qilibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Kecha qo'ylaringiz dastlabki chiqazib bergan edi. Yuborgan qo'yingiz juda ham joyiga, o'rniga boribdi. Shunga yana bitta qo'y kerak edi, keluvdim. Ha, aka, kecha kech payt kelyotgandik, bir bahs hodisaga duch keldik. Molimizni ham, jonimizni ham Allohning o'zi asradi. Shuni shukronasiga ertalab kelgan birinchi xaridorimizga Allohning yo'lida bir qo'y niyat qiluvdim. Shu qo'y sizga nasib qildi. Subhanalloh. Alloh bunchalar mehribonsan. Saxovat peshin insonlarni o'z panohida asrab, o'zi qo'llab-quvvatlab yuraversin. Qadrdonlarim, Qurbon hayiti barchamizga muborak va xayrli bo'lsin.